Mamlakatimizda nogironligi bo'lgan shaxslarni qo'llab-quvvatlash tizimini yanada takomillashtirish, xususan, ko'zi ojiz va zaif ko'ruvchi bolalarning jamiyatdagi o'rnini mustahkamlash borasida zarur chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Mazkur yo'nalishdagi islohotlarning izchilligi va tizimliligini ta'minlashda prezidentimizning ko'zi ojiz va zaif ko'ruvchi bolalar uchun ixtisoslashtirilgan maktab-internatlarida ta'lim berish sifatini oshirish hamda ular faoliyatini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaror muhim ahamiyatga ega bo'ldi. So'nggi paytlarda hududlarda joylashgan Ichki ishlar vazirligiga qarashli 17 ta nurli maskanlarning moddiy texnik bazasi yaxshilanib, o'qituvchi va o'quvchilar uchun keng sharoitlar yaratilyapti. Samarqand viloyatida joylashgan Nurli maskanda kuni kecha Nurli maskan orzulari nomli 8-chi respublika forumi o'tkazildi. Tadbirda Ichki ishlar va maktabgacha va maktab ta'limi vazirliklari mas'ul xodimlari, respublika bo'yicha barcha Nurli maskan maktab internati rahbarlari ishtirok etishdi. Dastavval qatnashchilar maktab internat o'quvchilarining ijod mahsuli hisoblangan hunarmandchilik, kulolchilik namunalari bilan tanishib chiqishdi. Mahsulotlarda samimiyat, haqiqiy qo'l mehnati aks etib, ular o'quvchilarning qalb qo'ri ile yaratilganligi yaqqol sezilib turdi. Bugungi kunda shu respublikamizda ijtimoiy sohaga, ayniqsa shu ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan aholi qatlamlariga berilayotgan e'tibor ham bugungi kunda o'sha o'zini samarasini bermoqda. Samarqand shahridagi 59 sonli Nurli maskan maktab internatida 2 yil avval qanaqa ahvolda edi, bugun qanaqa sharoitlar yaratilganligini guvoh bo'ldik. Ayniqsa o'quv partalarini olamizmi? Yoki ularga yaratilgan shu oshxonadagi, yotoqxonadagi sharoitlarni olamizmi? Barcha-barchasi o'quvchilarning avvalambor o'ziga imkoniyat yaratib berilganligini guvohi bo'lmoqdamiz. Haqiqatan ham aynan ko'zi ojizlar uchun o'quv qurollarini dunyoning xaritasi bo'ladimi yoki bo'lmasa globus bo'ladimi? Uni o'zimizda ishlab chiqarish imkoniyati hozirgi paytda mavjud bo'lmaganligi uchun ko'proq chetdan olib kelinardi, lekin shu 3D printerning o'zida shu maktabning o'zining ichki imkoniyatlaridan kelib chiqqan holatda o'quvchilarga shu jahon xaritasi, umuman xaritalar, globuslarni shu printerda yaratib tayyorlab yetkazib berayotganligini ko'rib xursand bo'ldim. Buni barcha maktablarimizga ommalashtirsak ham bo'ladi. Tantanali ochilish marosimida so'z olganlar yurtimiz yoshlariga yaratib berilayotgan sharoit va imkoniyatlarga, tarbiyalanuvchilarda ona vatanimizga muhabbat, yurtimizga sadoqat tuyg'usini yanada mustahkamlab, iste'dod va qobiliyatlarini ro'yobga chiqarish ekanligi ta'kidlab o'tildi. Shundan so'ng ishtirokchilar maskanda o'g'il-qizlar uchun yaratilgan sharoit va imkoniyatlar bilan tanishib chiqishdi. Ta'lim yo'nalishida bu Braille printeri. Buni Germaniya davlatdan keltirilgan uskunalarni ko'rdim, 3D apparatini ko'rdim. Bu 3D apparatda ko'zi ojiz bolaga har xil o'quv qurollari yasashda yordam berar ekan, bu yerda ko'rdim. Ayniqsa bu yerda tashkillangan studiya, ovoz yo studiyasi bu ko'zi ojiz bolaga nima desam bo'ladi, u o'zini ozini o'zi eshitib, maza qilib, chiroyli narsalarni yaratyapti bu yerda. Sharoit zo'r, demak, natija bo'lyapti. 16 ta o'quvchimning 11 tasi oliy ta'limga kirdi. Nima degani bu? Bu 90%dan o'tdi. Demak, sharoit bo'lsa o'qiydi bu bola ham. Sharoit bo'lsa, kitob bo'lsa o'qiydi degan ma'noni anglasa bo'ladi. Shuni alohida ta'kidlash lozimki, tarbiyalanuvchilar uchun yo'l harakati qoidalarini o'rgatishga mo'ljallangan maxsus maydoncha qurib berildi. Hududga ovoz chiqaruvchi maslamali svetoforlar va ularning oldida tegishli yo'l belgilari o'rnatilib, yo'l chiziqlari chizildi. Bu esa o'g'il-qizlarning xavfsizlik qoidalarini o'rganishlari uchun qulay imkoniyatdir. Aynan ichki ishlarni bu muassasalarga biriktirilishi bugungi kunda bu ta'lim muassasalaridagi o'sha o'quvchilar xavfsizligini ta'minlash, ularni yo'lda bemalol harakat qilishlari uchun yo'l harakat maydonchalarini tashkil etilishini ko'rish mumkin, misol qilib aytish mumkin. Va har bir muassasaga o'sha ichki ishlar xodimlaridan otalik sifatida biriktirilishi ham bu o'quvchilarimiz bilan doimiy ravishda ularni ham jismonan, ham ma'nan barkamol bo'lib yetishlariga o'zini hissasini qo'shib kelmoqda. Ta'lim maskanida maxsus kodlar yordamida adabiyotlarning audio shakllarini yuklab olish uchun imkoniyat yaratildi. Barcha Nurli maskan maktablariga kichik bosmaxona uchun relief nuqtali Braille printer, monoblok, qog'oz kesuvchi va laminator jamlamalari Shvetsiya davlatidan keltirilib, foydalanishga topshirilganligi maskan tarbiyalanuvchilariga qulaylik yaratdi. Yaqinda shu hukumat qarori ham qabul qilindi. Barcha Nurli maskan muassasalarining qoshida o'quv ishlab chiqarish korxonalari tashkil etildi. Bu o'quv ishlab chiqarish korxonalarining maqsadi o'quvchilarimizni kasbga yo'naltirish, ya'ni ularning o'zini jismoniy imkoniyatlaridan kelib chiqadigan kasblarga, oyoq kiyim ishlab chiqarish yoki bo'lmasam duradgorchilik, gilam to'qish yoki bo'lmasam aynan mana bu maktabda ham biz ko'rib guvoh bo'ldikki, o'sha ovoz yozish studiyalari hukumat qarori bilan har bir muassasa qoshida o'quv ishlab chiqarish ustaxonalari tashkil etilishi belgilandi va bu
ustaxonalarda yuqori sinf o'quvchilar kasbga o'rgatiladi va ertaga shu muassasani bitirganlarda avvalambor bir kasbni egallab chiqishadi va hattoki shu korxonani o'zida qolib ishlash imkoniyatlariga ega bo'lishadi. Seminar davomida asosiy ko'zlangan maqsad bugungi kunda inklyuziv ta'limda tahsil olayotgan o'quvchilarimizni bilim sifatini oshirish, ularni sportga, san'atga va katta hayotga bo'lgan qiziqishlarini rivojlantirishdan iborat. Seminar davomida yaratilgan shart-sharoitlar, madaniy muhit, dars jarayonlari, o'tkazilayotgan barcha ma'naviy ma'rifiy tadbirlar, yaratilgan shart-sharoitlar bilan yaqindan tanishdik. Darslarni kuzatish davomida o'quvchilarni bilim olishga bo'layotgan intilishlari, ustozlarning pedagogik mahoratini yaqindan kuzatish imkoniyatiga ega bo'ldik. Aynan an'anaga aylanib borayotgan ushbu forumning ahamiyati shundan iboratki, bu forum davomida barcha respublikamizning shu nurli maskan muassasalarining o'qituvchi pedagoglari, rahbar xodimlari kelib, bir-birlari bilan tajriba almashish imkoniyatiga ega bo'lmoqda. Undan tashqari, aynan bir-birlarida juda mavjud bo'lgan yutuqlarni o'rganish va o'zlariga borib bu narsani tatbiq etish, undan tashqari yo'l qo'yayotgan kamchiliklarni ko'rib va uni bartaraf etish bo'yicha fikr almashishlari uchun juda katta ahamiyat kasb etmoqda. Ayniqsa o'quvchilarga dars berish, dars jarayonlarini kuzatish orqali ularga dars berishni zamonaviy metodlarni bir-birlaridan o'rganishmoqda. Hattoki nafaqat ta'lim berish, tarbiya berish, balki o'quvchilarni darsdan keyin ularga korreksion mashg'ulotlar o'tishni ham zamonaviy metodlarni qo'llashni bir-birlariga o'rgatib, bir-birlarini o'rganib, shu narsani hayotga tatbiq etishni o'zlashtirib bormoqdalar. Kitob o'quv xonalari, kutubxonalari, informatika xonalari yaqindan o'rganildi. O'quvchilarni zamonaviy fanlarga bo'lgan qiziqishlari, texnologiya darslarida ularni ishlab chiqarayotgan mahsulotlarini ko'rib, tajribalar almashdilar. Bu olib borayotgan tadbirlar barchasi kelajakda yoshlarimizni jamiyat hayotida ulkan muvaffaqiyatlarga erishishini, jamiyatimiz uchun xizmat qilishini ta'minlashga asosiy kafolat bo'ladi. Bu yerda tashkil qilingan inspektor xonasini ko'rdim men. Bu yerda jihozlanishi bu hamma maktabda ham emas bu. Bu yerda juda chiroyli bo'lgan. Nima o'quvchilar bilan o'zbek aloqa, ularni yotish, turishi, tashqarida yurishi, hamma narsaga qattiq e'tibor berilgani haqida bu ko'rinib turibdi bu yerda. Bu kameralarda o'rnatilganlar darslarni kuzatishga ham yaxshi bo'lyapti bizda. Bolalar xavfsizligi bu yerda. Masalan, men o'z xonamda o'tirib, bir dona 20 ta sinfni kuzatib o'tiraman. Xohlagan sinfimga kirib, ovozli qo'yib yuborishganmi? O'qituvchi qanaqa dars o'tyapti? Men bir dona bitta sinfni kuzatishga 45 daqiqa vaqtim yetadi. 45 daqiqa 20 ta sinfni kuzatib o'tiribman. Bunday sharoitlar uchun, bunday berilayotgan katta e'tiborlar uchun prezidentimizga kattadan katta rahmat aytaman. Bu e'tibor, bu inson qadri bu. Mana mana shu oddiygina shu 59-chi maktabda qilingan ishlar tahsinga sazovor. Bolajonlar uchun qilingan yaxshilik, ozgina e'tibor ham ularning qalbiga cheksiz quvonch baxsh etadi. Yurtimizda har bir inson ulug', uning qadri muqaddas. Mazkur ezgu ishlar tub zamirida inson qadri, uning manfaatlari singari oliy qadriyatlar mujassam. Bugun bu yoshlar ko'rsatilayotgan bu g'amxo'rlikdan, mehrdan yanada katta kuch olayapti. Bu esa ularning shu vatan taqdiri, ularning taraqqiyoti yo'lida xizmat qilishdek ezgu maqsadlariga qanot bag'ishlaydi.